Assalomu alaykum, obunachilar. Sizlarni оптом ko'rpacha, оптом taka yerlar bilan tanishtiraman. Videoga bir laykdan bosib, obuna bo'lmagan bo'lsa, obuna tugmasini bosinglar. Bu yerga ishchi xotin qizlar kerak, tikuvchilikni yaxshi biladigan ishchilar kerak bu yerga, obunachilar. Qani, sizlarni bir qator ko'rpacha narxlari bilan tanishtiraman. Assalomu alaykum. Alaykum alaykum. Mohira aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Shu, rahmat. Aka, bir ko'rpachani narxlari bilan tanishtirsangiz. Ko'rpachalarim o'zi hamma biladi buni, xotin qizlar ko'p tushunadi. 200 ming so'mdan berib o'tiribman. Shu ko'rpachalarni ko'rsatib bersam bo'ladimi? Yo'q, bo'ladi. 230 ina metri. Ichine 7 kilo paxta solingan shuni ina. Içinde yağı ne dedi? Astari bor. Astarı bo'ladimi? Да, замок qo'yib, astar qo'yilgan. IBANdan ko'rsatib bersang bo'ladi. Ina oq bilan ishlab qo'yib mana oq замок qo'yilgan ina. Ya zamoklar ben. Да, Zamokini açıp ko'rsating kan. Замок ini ochib ko'rsataman. Ichida astari bor. Ya astarı bor ekan, obunachilar. Astarı solinadi. Вот ina shu narsadan plant qo'yilib o'tiribdi ichine astarini. Ushvajmi shu astar degan? Да, ishini astar qilib ina ichine qo'yadilar. Necha kilo paxta solasizmi? Paxta Klientlarning заказ ina qarab solinadi-da, Erkinboy ina 6 kilo deydi, birovlar 7 kilo solib ber deydi. Birov aytadi, yo'q, 7 kilo solma, 6 kilo sol deydi. Shunaqa. Chishib ketadi ko'psang. Да, og'irroq bo'ladi deydi. Endi takalarni ko'rsatsa, dim qo'shib aytib qo'ysiz bu takalarni. Bu yostiqlarni Dim dahshat ya. Да, To'ya, qadaqayim olib bormaga dim zo'r ekan. Pikniklik bular, dam olishda ko'p odam bundan заказ qilib oladi. Ina ishlarni 15 ming so'mdan, 15 ming so'mdan donasini Uy ishi 15 ming so'm ishi jupi. Yo'q. Jupi mi ya, har bir 30 ming donasimi? so'm. Donasi 15 ming so'm bo'ladi. Bular ina 10 ming so'mdan 20 ming so'm bo'ladi. Kichkina bular. 20 ming. Obunachilar, shu 20 ming so'm оптом bahoda qo'ydingizmi? Да, оптом bahoda. Bu yostiqlarimiz Yo'q. 25 ming so'mdan bo'ladi. Bu dahshat-ku bang. Ha, Buna 25 yog'i ming so'm. nima deydi? Kallani qo'ygandan Да. dip uxlaydigan xiyli o'xshaydi. Hozir bunga ham замок qo'yilgan, замок bilan ishlab qo'yibdilar. Ko'rsatib. Bunga astar qo'yiladimi, qo'yilmaymi? Bunga ham astar qo'yilgan. Astari bor. Astari bor ekan. Astar bilan ishlangan. Bunga necha yil paxta solasiz? Paxta solinmaydi, unga sintefon solinadi. 600 gram, 700 gram sintefon soladilar. Ina yostiqlarni ko'rsatib bersang bo'ladi. Yine. Bu tumalaklarni chek, tumalaklardan birini olin qani. 20 ming so'm bular. Ya katta taka bormi? Katta Да, bang. Вот. Hozir bir tushirib beraman. Ajoyib. Tumalak. To'pdi-ku bang. Ichine nasıl solinadi bu? Buni ko'rsating. Qiyindiq solib qo'yibdilar ichine. Oo. Buni choyxonachilar Qara, qara, qaranglar, obunachilar. Millat yeyib, yonboshlashib yotadigan ekan bu yine. Katta ekan lekin, obunachilar, dim katta, zo'r ekan. Choyxonachilar ko'p заказ qiladi bizlarga. Choyxona dim kerak bo'ladi u. Bu yostiqlarni o'zing ko'rsatib berarsan. Bu yostiqlar bularni chiqib bular. Hammasi 25 ming so'mdan bularni ichi Shu bir donasi 25. Да, 25 ming so'm ana. O'zi xotin qizlar tushunadi. Ko'rpachaliklar bunda hammasi tikilib turibdi, заказ ga qarab paxta solib beraveramiz ina hammasi. Вот ina qaysi цвет i kerak desa, klientlarga shu заказ ina qarab. Bularni chek bular. I bular. Bular yanki 10 ming so'mlik yostiqlarimiz. 10 ming so'm bular. Bir donasi 10 ming so'm. Piknikka ko'p заказ qilib oladilar. Замок i bor ekan, obunachilar. Hava замок qo'yib ishlangan. Вот yana navoni ayting. Yana nov aytchakanim, bu yerga ishchi kerak ekan, anga Hava manga professional. ishchi kerak, Erkinboy. Hozir YouTube'da shuni reklama qilib bering vaqtida ichida o't bor, tikaman, hazrat pul ishlayman degan qizlarni tikuvchilikka ishga olaman. Любой vaqtda shu yerga telefon nomerimni qo'yasan, telefon qilsinlar. Yo'q, shundan ayting, telefon nomeringizni ayting. 97lik 899 79 77 telefon nomerim. Bemalol telefon qilaversinlar, kelib ishlab ko'rsinlar. Xohlasalar yotarlar, ishlasalar, farqi yo'q, tikkanini oladilar nesini, pullarini. Mohir aka, shunda bu ko'rpachalaringiz necha so'mdan boshlaydi, necha so'm oldi? Ko'rpachalarimiz 100 ming so'mdan boshlanadi, 220 bo'ladi bo'yi. Paxtasi 5 kilo bo'ladi. 100 ming so'mdan boshlanib 250 ming so'mdan tamom bo'ladi. И yostiqlarimiz senasam 10 ming so'mdan boshlanadi, 25 ming so'mgacha tamom bo'ladi. Yine obunachilar, bahosini dim оптом bahoda qo'yib qo'yibdi ekan. Bu yerdan olib sotib foydalansangizlar ham bo'ladi, bemalol. Hammangizni kutamiz. Yine obunachilar, sizlarni ish jarayoni bilan tanishtiraman sexni. Yuring qani, aka. Tepaga chiqib hozir ko'rsataman. Yine men ish jarayonini ustuna geldim. Yine akamni tikuvchilik sexi yine. Erkinboy, bizada ko'pincha постель tikiladida, oddiy variant masalan. Ava. Kelsinlar, lekin man аккуратный chiqarib bersinlar. Yana замок qo'yib tikib o'tirgan qizlarim o'zi, bu yerda professional qizlar bor, o'zlari o'rgatadilar. Hammasi tokda axı bular. Да, hamma mashinkalar mana tokda ko'rsataver. Hamma условия bor, hamma sharoit bor. Но kerak desa topib berib bilaman. Xudo O'sha xohlasa. Tikkanini shunda pul berasiz. Hava donasini beriladi. Donasini. Штук ini beraman. Haftada Obunachilar. Hisob kitob qilaman. Bu yerda yotib ishlasam bo'ladi axing. Hava bemalol qizlarim qolib ishlab yuribdilar-ku. Bemalol kelib. Imonda bir oy tovar obunachilar. Hava endi bu Ha, betartib ben tushirmak shart emas. Tovar dum ko'p tikaman, ishiman deydiganlar uchun Hava. Bemalol kelaverasizlar. Yana Epkem telefon nomerini aytdi. Hozir sizlarga deshana chiqamandan manzillardan bir qator ko'rsatib beraman. Videoga bir like tashlashni unutmanglar. Obunachilar, manzilni ko'rsatacakman. Shavot yo'li Sharshara bo'ladi. Shavot yo'li Sharshara tarafdan. To'g'risidan Sharsharani Urganch tarafdan kelaverishingizda Rasimni poskaydan o'tasizlar. Chap o'ng taraflaringizda Sharshara bo'ladi. Chap aylanasizlar. Chap aylanganingizdan keyin 3-ko'chadan o'ng aylanasizlar. Shu joy bo'ladi. Bu yon tarafdan Shavot tarafdan keladigan bo'lsangizlar, Shavot tarafdan bu Sharshara 7000 o'ngga kirasizlar, so'ng chap tarafingizda ikki tosh kottejdak bo'ladi. Bunda yo'l bor. Yine shu joy bo'ladi. Ekranda telefon nomerlarini qo'yaman, bemalol aloqa chiqib kelaverasizlar. Hammaga rahmat.